Nimaga avtosalonlarimizda mashina yo'q? Sababi barcha avtomobillarimizni tamojniy skladda turibdi. Nomiyligi primoy chiqarib beramiz, 1 yoki 2 kunda xudo xolsa. Uzoq 2 kunda nomiyligi chiqarib, rastamoshiga qilib beramiz. Kelinglar, men sizlarga bugun ko'rsatib o'taman, tamojniy skladda nima avtomobil elektromobillarimiz bor. Birinchi o'chirda BYD Song L, eng hit prodaji bo'lgan 660 km yurgan va 600 km yurgan, ya'ni ikkita motorligi. Xo'p, ikkinchi o'chirda BYD Song Champion. Bu 2023-yil. Oq rangi hozircha 2 dona bor, yo'lda kelyapti, yana qorasi bir deganda xalq beramiz. Endi Hit Prodaj 2024-yilda Hit Prodaj kutilayotgan Buyuk Velite 6 oq rangi va seri ranglardan bor. Xudo xolasa hammangizga yetadi. Bemalol aloqaga chiqurasizlar. Chiroyli narxda 2 kunda nomingizga primoy olib chiqib beramiz. Okeylar, joningizga sog' bo'lsin. Avtobaza xalqchi xizmatda.